muloqot davomida bir qator dolzarb masalalar jumladan shanxay hamkorlik tashkiloti delegatsiyasining markaziy va janubiy osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik tahdidlar va imkoniyatlar xalqaro konferensiyasidagi ishtiroki muhokama qilindi barcha sohalardagi xavfsizlik masalasi bo'lajak sammitning ustuvor yo'nalishlaridan biri bo'lishi aytib Hozirda biz o'tkazilishi kutilayotgan sammitga puxta tayyorgarlik ko'rmoqdamiz xalqaro konferensiya doirasida tashqi ishlar vazirlarining uchrashuvini o'tkazish rejalashtirilgan ta'kidlash joizki o'zbekiston bo'lajak sammitda ko'rib chiqilishi uchun to'rtta tə hujjatni taqdim etgan ulardan biri yashil hudud dasturi maqsad shanxay hamkorlik tashkiloti davlatlari doirasida ekologik xavfsizlikni ta'minlash zamonaviy muqobil energiya manbalaridan turli yangi texnologiyalardan foydalanish shu bilan birga o'zbekiston iqtisodiy forumlarni o'tkazish taklifini ham ilgari surmoqda ovati такую огромный shanxay hamkorlik tashkiloti davlatlari hududida yer osti yer usti boyliklari va eng asosiysi inson salohiyatini ham boylik resurs deb oladigan bo'lsak bularning barchasi savdo iqtisodiy aloqalarni jadallashtirishni talab etadi aynan shu nuqtai nazardan o'zbekistonning bunday iqtisodiy forumlarni tashkil etish borasidagi taklifi juda o'rinli va ahamiyatli o'zbekistonning yana bir tashabbusi bu har yili shanxay hamkorlik tashkiloti poytaxtini tayinlash

shuningdek muloqot davomida toshkentda 15-16 iyul sanasida o'tkaziladigan xalqaro konferensiyaning tashkiliy masalalari ham ko'rib chiqildi